Bugünkü dersimiz, bugünkü seminer treningimizin mazmunu insaniye, uykusuzluk, uyku buzuluşları deb ataladı. Hayotda insanlar yok ki bir marta bo'lsa ham uyqusizlik nimaligini boshdan o'tkazmagan. Paniska ataka, qo'rquv, vahimani boshdan o'tkazmagan odamlar bor. Nima u vahima? Nima u qo'rquv? Odam ham qo'rqadimi? Odam ham vahimaga tushadimi? Deydigan odamlar bor. Ammo biror marta hayotida qo'rquv vahimaga tushmagan odam yo'q. Uyqusizlikni boshdan o'tkazmagan odam yo'q. Uyqusizlik shunaqa narsaki, u insonni hayotingizdan chiqaradi. Uyqusizlik bu insonni kayfiyatingizdan chiqaradi. Uyqusizlik bu insonga vahima beradi. Uyqusizlik insonni kun davomida o'ylamagan, kun davomida yetib bormagan, kun davomida xayoliga kelmagan joylarga insonni chaqiradi. Mana shunchalik og'ir narsa uyqusizlik. Tug'ilgan chaqaloqlar ham uyqusiz bo'lib, bugun uxlamadi, deydi ota-onasi. Erkak tanlamaydi, ayol tanlamaydi, qari tanlamaydi, yosh tanlamaydi uyqusizlik. Uyqusizlik mana shunchalik muammo. Dunyoda eng og'ir shikoyati ko'p narsalardan biri og'riqdan keyin uyqusizlik turadi. Shifokorlarga murojaat qiladigan eng ko'p murojaat qiluvchi shikoyat bu birinchisi og'riq. Undan keyingisi esa uyqusizlik. Uyqusizlik kasallik oqibatida. Ya'ni oyog'i og'rigan odam uxlamaydi, tishi og'rigan odam uxlamaydi. Tug'ruqdagi ayol uxlamaydi, bolasi bor ayol uxlamaydi. Va uyqusizlikdan keyingi asoratlar insonni hayotini larzaga keltiradi desam, qo'pol chiqadi, izdan chiqadi. Uyqusizlik nima degan savolga psixolog sifatida emas, psixiatr sifatida javob bersam, uyqusizlik bu haftasiga bir necha marta, 3 martagacha kamida. Kamida bir oy davom etgan. Uyqu insonning uyqu ehtiyojini qondirilmasligini biz uyqusizlik deb aytamiz. Uyqusizlikni shunaqa turlari borki, uyqusizlik uxlab olishni qiyinligi, uyqu kelmasligi va uxlay olmaslikdan qo'rqish bilan ham bo'lishi mumkin. Nima deb bo'lishi? Yotadigan joyga inson boradi-da uxlay olmasligidan qo'rqadi, bilasizmi? Bu qanchalik inson qiynaydi? Uyqusizlik ertaga qanday kunim o'tadi? Ertaga qanday ishga boraman? Ertaga hayotimda shuncha narsalar bor. Ana shu shuncha narsalarni qanday bajaraman degan narsani inson og'riq bilan his qiladi. Inson shunaqa ham bir og'riqli qalb og'rig'i, qo'rquv, xavotirga kiradiki,
Bugün ham qurol masan nima bo'lardi? Umuman ma qurol masan nima bo'lardi degan o'ylar insonni titratadi. İnsonni shu tinch yotishga qo'ymaydi. Agar kimdir mani hozirgi ma'ruzamni yozib olayotgan bo'lsa yozib olaydi. Bedor fikrlar bedorlikdir. Ya'ni uyqusizlikdir. Bedor fikrlar uyqusizlikdir. Bedorlikdir. Nima degani bedor fikrlar degani? Bedor fikrlar uyqusizlikka olib kelar ekan. Uyqusizlikning birinchi sababi, birinchi sabablarini aytsak, nimaligini aytdik, endi sabablarini aytamiz. Sabablari fiziologik sabablar. Ya'ni uxlashga imkon yo'qligi. İkinci sabablari endi nevrologik sabablar. Nevrologik sabablarga miya chanog'ini latishi. Ya'ni qachondir yoki yaqin kunlarda miya cherebno-mozgovoy travma deymiz. Ya'ni miya latigi, miya jarohatogi. Shuni oqibatida ham uyqusizlik bo'lishi mumkin. Bugun bu haqda gaplashmaymiz. Biz bugun psixogen sabablar oqibatidagi uyqusizlik haqida gaplashamiz. Uyqu dorilarining ta'sirlari, uyqu dorilarini qancha ichish mumkin, uxlamagan odam nima qilish kerak degan savollarga javob beramiz. Psixogen uyqusizlik avvalambor eng katta holatlarda nevrozlarda ro'y beradi va depressiyada ro'y beradi. Depressiya bilan nevrozlarning farqi. Nevrozlar avval depressiyani tushuntirib, depressiya bu 2 haftadan ortiq kayfiyat yo'qligi, 2 haftadan ortiq hayotda zavq yo'qligi, 2 haftadan ortiq hayotda dam ololmaslik. Dam ololmaslik bu uyquning ham yo'qligi, ya'ni uyqudan ham dam ololmaslik. Mana shu depressiya. Yana 5ta belgisi bor. 7ta belgisi bor. Bu ovqat buzilishi, ovqat ko'p yeyish yoki kam yeyish, diqqat jamlay olmaslik, xotirani o'z-o'zidan xotira susayib ketishi, depersonalizatsiya, derealizatsiya simptomi ham bor. Ya'ni inson dunyoni xuddi begonadek his qiladi. O'zini begonadek his qiladi. Bu ham depressiyaning belgisi. Uyqusizlik juda ham ko'p uxlaydi yoki uxlamaydi. Umuman uxlamaydi. Yoki shunaqa uxlaydiki, bunaqa uxlagandan uxlamagan yaxshi. Mana shu depressiya. Endi nevroz. Nevroz turlari bor. Nevrozni qaysi turi bo'lishdan qat'i nazar, ayniqsa xavotirli buzilishlar nevrozida, xavotir buzilishlar nevrozida uyqusizlik boshqa doim bo'ladi. Shunchalik insonni qiynab tashlaydi bu uyqusizlik. Endi mayli uyqusizlikda aytur desa, misol aytur desa, nima qilish kerakligini ayting. Birinchi inson bedor fikrlardan qutulish kerak. İnsonni qiynaydigan fikrlar. Nimaga unaqa? Nimaga bu bunaqa? Nimaga hayotimda bunaqa voqea bo'ldi? Nimaga men aldandim? Nimaga meni aldashdi? Endi nima qilaman? Endi qanday yashayman? Bu yashashim oqibati meni qayerga olib boradi? Mana bedor fikrlar. Bola nima qiladi? Qo'ldan keladimi, yo'qmi? Erim nima bunaqa qildi? Xotinim nima bunaqa qildi? Ertaga kunim qanaqa bo'ladi? Mana bedor fikr. Bedor fikr hamada. Lekin bedor fikrni oxirida xulosa qilib yakunlanmagan bedor fikrlar inson nevrozga olib boradi va birinchi buni ko'rinishi uyqusizlik. Uyqusiz odam o'sha o'zini yotog'iga og'riq qo'yib boradi. U nafaqat tana og'rig'i, balki fikrlar og'rig'ini olib boradi.
fikirlerde fikir miyası aylanıyorken fikirlerine fikirlegen sari insanın miyası nima deb aytsam ekan sizlarga? Kerak bo'lib ketadi deymizmi? Qiynalib ketadi deymizmi? Tinimsiz ishlaydi. Tinimsiz ishlashini ko'rinishi bu juda ham ko'p tushlar ko'rishdir. O'ta ham ko'p tushlar tush ko'rishdir. Tushlar qo'rqituvchi xarakterga ega. Tushlar nima deydi? Insonni tushunarsiz holatlarga olib keladi. Ertasi kuni hayotini o'ylamaydi, tushini o'ylaydi. Nima tush ko'rdi? Bir xillar o'ylab topishadi. Men tushunga tushib ko'rgan tushum hayotda bo'lyapti. Hayotda bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Lekin shu narsani bo'ladi deb yomon narsa kutadi. Shu narsani bo'ladi deb yaxshi narsa kutadi. Yaxshi narsa kutganda bo'lmay qolishi mumkin, yomon narsa kutganda oddiy narsani yomon deb qabul qilish mumkin. Endi yana bir holat haqida gapirib beraman. O'sha inson uyquga kirayotganida endi uxlab qoladiganda qattiq qo'rquv keladi. Bu gipnagogik holat. Gipnagogik holat ya'ni uyquga ketishdan qo'rqib qoladi bunday odamlar. Va gipnopampik holat haqida ham aytib beraman. Gipnopampik holat o'sha uyg'onib qo'rqish yoki uyqu o'rtasida qo'rqish. Bunday odamlar endi uxlashdan qo'rqishadi. Zemisapa, shunaqa narsalar aytyapsizki, bizni qo'rqityapti degan odamlarga javob qo'rqmanglar. Qo'rqmanglar, umuman qo'rqmanglar. Chunki sizni miyangizda, sizni fikringizda ichida sog'lom fikr bor ekan, uyqusizlikni 100% yengsa bo'ladi. Faqat yengaman degan so'zni ishlatishlarini keyingiz. Uning o'rniga esa uyqusizlikni o'rniga uyqu paydo qilish imkoniyati bor degan iborani ishlatish kerak. Insonlar o'sha nima deb aytsam ekan? Yotog'iga borayotganida uxlay olamanmi yo'qmi degan xavotir bilan boshlaydi. Bugun ham uxlamasamchi degan qo'rquv bilan boradi. Va bunday insonlar uxlamasligi uxlaganda qiynalishi, azoblanishi, fikrlar og'rib ketishi, miyasi og'rib ketishi paydo bo'ladi. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Nima qilish kerak degan savolga javob berishdan oldin agar imkoni bo'lsa, Rustambek bizni nimada Zoom'da bizga murojaat qilganlarning ovozini yoqsakda va ulardan savollariga javob bersin. Mahliyoxon, chiqib ketib qoldingizmi? Topolmay qoldim sizni. Savol kimda bor? Rustambek menda opajon. Mahliyoxon eshitaman, aytaveri. Ko'zimni yumamanda opa, jichcha uxlashimga dori ichib uxlaymanda uyqudori uyqusizlikni. Yana сразу cho'chib, nazarimda biroq kirayotganga o'xsharadi uyda, qo'rqoraman. Juda ko'p cho'chiyman. Xo'p, sizda uxlolmaysiz. Xo'p, sizdagi mana shu holat, boyaga aytganim gipnagogik skip holat bu qo'rquv bilan birga keladi. Umuman olganda gipnotiklar deymiz, gipnotiklarga antidepressantlar deyan ba'zilari uyqu chaqiradi, antiksiliotiklar deymiz, ular ham uyqu chaqiradiganlari bor. Mana shu dorilarni 2 haftadan 4 haftagacha uyqu dorini ichgan ma'qul, undan keyin o'rganish bo'lib qoladi. Insonni o'ziga qarshi ishlash boshlaydi. Hammaga ham taalluqli masalaga. Mahliyoxon, nima dori ichasiz, qanchadan beri ichasiz? Elisif degan ichyapman. Ungacha men magniy ichdim, keyin
Valeriyankan pusturnikini içtim. Uyku uflatış için dimidrolam içip gördüm opa. Şu gözümü yumdum. Şu iki de farzandım yatadı. Çöçüp uyanıp vahime bosatta uyağdan bir dakika yürüp kalmıyor. Nazarat kılımı yürüyorum galata bu gitarı. Lekin dadam gayettim şu galata köp kıynal yapan dada desem. Dadam bir iki gün uyumuzu geldi. Ciddi halige hatırcam olup yattım. Ketkenden ki yana böyle yaptı. Elisif degen doğrular ne kadar tabii yakan aptekadan aldım. Şunu içi yapmam. Lekin abi bu yan yordam verme yaptı. Vakti ki sen nema gedir aşağı olatan çikit olma yapmam. Oğlum buna kadar ne istedim? Demek Instagram'daki biz muhlislerimizge yana çüntürü verim ama Afrika'nda bizge bergen savalını yani uyku indi uygulayan paytta bir tane korku kelip kutu bro yapırlayan yoksa şuna kanı uyganıp Üyümge kendisi kiriyatken yoksa orada diyeceğiz. Neden kiriyaptı diyeyim aşırı. Bakayım adı şuna korku oranı. Hop, endi u yüzge kır yaptı degen fikri yüzge nispeten tanqıt var mı? Yani sizge yüzge kim kirişi mümkünmez degen o yüzde o şey fikri yüzge nispeten tanqıt var mı sizde? Hiç kim kirişi mümkünmez. Yok Kınakası da gibi bunu kırışı mısın? bölmedim. Bu musun? Üçüncü Yok, etajda Mahliyakon, ben sağolumge cevap verişke hareket kılayım. Bana karın. Şunca yıldan beri yüzge hiç kim kirmegen. Kursun izken hiç kim kirgen ne istemediyiz. Uzbekistan'da 37 milyon ahal yaşıydı. Unçam üçesini ki hiç kim kirgen yok. Yine de sağolumge cevap verin. Yüzge bro kredi diyen fikir ana fikir mi? Yo aldamcı mı? aldamcı, har xil hayol, bir qo'rqinchli narsalar keladi, keyin Shunga cho'chib ketadi. ishonasizmi? Masalan, o'zingiz fikr o'ylab topasizda, miyangiz o'ylab topadi, sizdan so'ramaydi. Uyinga birov kirishi mumkin degan fikr bosilib keladi va siz uyg'onib ketasiz. Mana Ovoz shu. yurgan odam qadam ovozi eshitilib ketadi, cho'chib qaraymi? Oxiri jonimga tegdi, qo'qoramanmi, qachongacha deb shap chiqib qarabam ko'raman. Bu galüsinatsiya deyiladi, o'rtoqlar. Bu galüsinatsiya. Yani agar galüsinatsiya bo'lsa, bu ya qo'rqinchli emas, qachonki sizda tanqid bo'lsa. Tushunyapsizmi? Siz o'sha fikrni yo'qotish uchun turib ko'ryapsiz. İshonib emas. Fikrni yo'qotish uchun ko'ryapsiz. Yo ishonib ko'ryapsiz. Yo yo. İshonib Ko'ryapsam. ko'rmayapsiz. Ha, Ko'ryapsam yo keyin yotyapman yana ha, harakatdan. ana. Endi qarayla. O'rtoqlar galyutsinatsiya degan narsa bu. Galyutsinatsiya yo'q narsani ko'rish, yo'q narsani his qilish, yo'q narsani eshitish, yo'q narsani kelib ketgandek bo'lib tanaga bir tepib ketgan, mana qo'lingiz tepib ketdi-ku, shunga o'xshab tepib ketishini his qilish yoki yo'q narsani hidlash, yo'q narsani ta'mini sezish, buni hammasini galyutsinatsiya deb atıyoruz. Mana qarang, insonda mana beti bor-a, yuzi. Mana shu yuzi tekis. Endi o'sha joydan mundoq bir osilib qolganga o'xshagan xol chiqadi. Ha? Uni foydasi yo'q, lekin shunaqa bitta bo'rtma bor. Xuddi shunaqa galyutsinatsiya bu pozitif yani sizde psikologiyanızda kırıp koyan koşumça narsa. Düşündünüz mü? Bu buluş gelemez. Bu sen faydası yok. İki koşulup koyma. Başka galüsinasyon değil. Kopunca uykuya geçişten aldım. Gitmek gitski. Yok ki uyganıştan aldım. Adamlar uxlashdan qo'rqadi, chunki hozir kelib qoladi deydilar. Shunaqami? Niye kulyapsiz? Qachongacha deb shu qo'rqaman. Hozir o'tiribman, chiroyliman. Bolalarim bilan Yaqin ham bo'lib. to'g'rimi? 11 12 Yaqin to'g'rimi? da ha, shu qo'rqaman da yana. Mana Zeriktim shunaqa ko'rdinglarmi? Ben to'g'ri topib oldim. Yani bular aytdilarki, bunday insonlar uxlashga qo'rqishadi. Xuddi Chunki shunaqa hozir bo'ladi. uxlasam, ana narsa keladi. Chap chap ketadi.
Yoxsa uyqusi kelyapti, lekin o'zini ko'ziga hali gugurt tiqib qo'yganga o'xshab uxlamaydi. Zo'radi. Chunki oz uxlaganda battar bo'ladi. Kunduzi uxlab olishdan qo'rqmayapman, lekin kech payt qo'rqayapman. Endi kim yozsa yozib olinglar. Melatonin gormoni soat 9'dan soat 2'gacha paydo bo'ladi. Melatonin gormoni ertangi kuni kuningiz kuch bilan, yaxshi kayfiyat bilan, shiddat bilan bir mazza qilib yashashingizga yordam beradigan gormon tunda paydo bo'ladi. Shuning uchun uyqu yaxshi, rasman uxlash uchun svetlar hammasi o'chgan bo'lishi kerak. Chunki qorong'ulikda paydo bo'ladi. Melatonin bizda rangimiz. Mana qaranglar, kimdadir ko'proq melatonin bor, qoraroq. Kimlar oppoq melatonini terisida kamroq. Quyoshga chiqdi, bolangni quyoshga olib chiq, vitamin D bo'la. Mana shu melatonin. Endi melatonin paydo bo'lmagan paytda. Da? Alo. Eshitmayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men anaqa Tohir aka Mahliyoxonning savoliga oxirgacha javob berib olay, maylimi? Xo'p, xo'p, mayli. Mahliyoxon, birinchidan sizni sizga diagnoz qo'yish kerak. Sizda mana shu gallyutsinatsiya, bu nevroz, depressiyani fonida ham bo'lishi mumkin, og'roq ko'rinish. Qo'rqmang gapimdan. Qo'rqmang gapimdan. Bu eng asosiysi sizni psixologiyangiz soppa sog'lomsiz. Mahliyoxon, sizni psixologiyangiz soppa sog'lom. Nimaga? Siz mana shu narsaga tanqid bilan qarayapsiz. Ya'ni bu narsa bo'lishi kerak emas, lekin bo'lyapti, deyapti. Qiz menga o'xshab kulib aytmayapsiz, yig'lab aytyapsiz. Shuncha qiynalib ketyapsiz. Qanday kulasiz, ahvolingiz yomon bo'lganda. Uxlolmaysiz, doridasiz, undaqa qo'rqinchlar birovga aytsang tushunmaydi. Uxlovur deb qo'yadi. Shuna bo'lyapti, aytyapman, tonam bor, aytyapman, tushunmayapti. Xo'p. Mahliyoxon, bizga murojaat qilingda, birinchi sizni paniska atakangizni olib tashlaylik. Shunda uyqu keladi. Endi paniska ataka nimadan bo'layotganini ham aytsam bo'ladi, mahliyoxon. Siz bundan 6 oy oldin yoki undan ko'p bir yillar oldin juda ham og'ir holatlarga tushgansiz. Masalan, birov qo'lingizda o'tib qolgan yoki birovni ko'mgansiz yoki cho'kkansiz yoki avariya bo'lgan yoki juda ham og'ir kishini ezib qo'yadigan bitta holatdan o'tgansiz. Bo'lganmi? Nima bo'lgan? Katta avariya bo'lgan qo'shnimiz juda xunuk holatda cho'miltirishib, birga olishib, kafanlashganman. Qaynonam ham qo'shni. Hozir shuni eslaganingizda ichingizga qaltiroq kirdimi? Yo, undan qo'rqmadim. Qattiq urushdan bo'ldi, shundan bo'ldimi, boshlandimi deyman urushda. Xo'p, endi tushundingizmi? Insonning hayotida o'tkir, u uncha-muncha odam ko'tarishi qiyin darajadagi og'ir holatlarni boshidan o'tkizsa, buni posttravmatik stress расстройство deymiz. U nevrozga, nevrozdan keyin esa agar nevroz yaxshi vaqtida davolanmasa, mana shunaqa uyqusizlik va depressiyaga tushadi. O'z-o'zidan yig'lab yuborish bormi? Mahliyoxon? Bor opa. Birovga ko'rsatmay yig'layman endi. Ertaga birovga ham ko'rsatadigan yig'lashga o'tadi bu. Agar davolanishga kelmasangiz. Nega davolanishga kela olmayapsiz? Chaqaloqingiz bormi? Aytaman, ikkita farzandim bor. Balog'atda bittasi 11 yosh, bittasi 13 yosh. O'zim yakka ham. Siz ularga kerakligingizni bilasizmi? Bilaman. Unda nima qilish kerak? Ko'zimga yaxshi qarashim kerak. Yaxshi qaraganingiz bilan tuzala olmayapsiz. Yaxshi ham qarab ko'rganingiz. Yo'q, anchadan beri bu kerak. Nima qilish kerak ekan? Davolanaman. Davolanish kerak. Uyqu dorini ichib yurish davolanish emas. Yo'q, u vaqt bo'lmayapti. Ertaga shunaqa vaqt keladiki,
sizga uyqu dori ta'sir qilmasligi darajasiga o'tasiz va o'rganib qolish darajasiga o'tasiz. Va shunga suyanib qolasiz. Uyqu dorim qolmabdi desa qaltirishga o'tasiz. Nima bo'pti bir kun uxlamasiz? Lekin men nima bo'pti bir kun uxlamasiz demaysiz. Xo'p, Tohir aka, sizga Mahliyoxon savollaringizga javob berdim. Bugun sizga bonus bor. Bugun suhbatlaysiz. Eklordiz. Harom mısın? Yo, men shuni davolash uchun kimga o'zingizga uchrashim kerakmi, opa? Ha, ha, menga uchrashingiz kerak. Telefon nomeringiz. Administrator. A? Administrator, menga telefon qilsangiz, telefon ko'tarmasligim mumkin. Administratorimga murojaat qilib, Zeyno Sapa bilan gaplashdim. Menga uyqu nimasi bo'yicha, qo'rquv bo'yicha nima qilishni aytadilar desangiz, men aytib qo'yaman. Xo'p, bugun sizga bonus bor. Sizga bir qo'limizdan kelguncha yordam berish niyatimiz bor. Buni otini gipnotik uyqu deyiladi. Gipnoz uyqusi deyiladi. Gipnoz uyqusini bugun taklif qilaman sizga. Undan oldin rahmat. Mana shuncha insonlar ichida uyqu haqidagi ma'lumotlar kerak bo'lganda siz yordam berdingiz, uyqusizlik qanaqa qiyinligini tushuntirib bera oldingiz. Tohir aka, sizning savollaringizni eshitamiz. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Opa, yaxshimisiz? Alhamdulillah. Men ham xuddi ana shu Mahliyo opani xuddi savoldagi bir qo'shimcha qilib, menda ham xuddi ana shunaqa narsalar bo'ladi. Keyin ana shu uxlab yotgan vaqtimda qandaydir bir qaltirab yuragim yurak gupillab urib ketadi-da o'sha paytda ana shu qo'rquvdan. Bu nima uchun shunday? Boyagi aytgan gaplar. Mahliyoxon o'chirib qo'yamiz. Boyagi aytgan gaplar hayotingizda juda ham og'ir biron voqea bo'lib o'tgan. Avariya, suvda cho'kish, birovlarni sizga xiyonat qilishi, o'rtoqlaringizni yoki boshqalarni hujjatlarga, noto'g'ri hujjatlarga qo'l qo'yish yoki farzandlarni bir og'ir holat haqida yaqinlarni, ota-onani, aka-opani og'ir holatlari haqida ma'lumot eshitish kabi deymi? Og'ir holatlardan o'tgansiz. Nima bo'lgan? Mana shu sizga qanday desam bo'ladi? Mana shu qo'rquv, ana shu narsa shunday kelib qoldi-da, o'zim ham aniqini lekin bilmayman qanday kelganini. Aytganlarning ichida qaysidir bormi? Men aytganlarim ichida qaysidir bormi? Ha, shu hujjatlarda bor. Ya'ni qachondir hayotingizda hujjatga bog'liq darajadagi og'ir holat bo'lib o'tgan. Xo'p. Sizga ham shu nima? Shu yordam, ya'ni qanaqa dorilar ichib yuribsiz? Men hozir men avvalam siz bilan bog'langanman. Men o'shandan keyin dori ham ichmaganman. Oldin ichasdim, fevralda ichganman. Keyin shu validol ichib yurastim qo'rquvdan. Keyin valerianka. Keyin oxirgi marta siz bilan gaplashgan vaqtim meni 10 darsim bor. O'shani bir o'qib eshitsangiz yaxshi bo'ladi deganingiz. Ana shuni eshitib, har zamon shuni eshitaman. Ana shuni unaqasi bilan, kuchi bilan hozir yaxshiman, 1 yildan oshdi, dori ichmayman opa. Rahmat sizga. Bu sizga Allohdan podarka, Allohdan shifo. Men sababchiman xolos. Ammo mutaxassis sifatida sizga bitta gap gapiraman. Mana shu shifo yo'lini topgan bo'lsangiz, oxirgacha boring. Ya'ni men internetga faqatgina sizlar tushunadigan darajadagi narsalar qo'yishga majburman. Na og'irni qo'ysam, kimdir noto'g'ri tushunadi, kimdir kerak emas bo'lsa ham o'ziga oladi. Ya'ni hali bitta shuvoqchi shuvoq qilayotganda ming xil turi bor. Bu inson-ku. Shuning uchun bundan boshqalarni qo'ysam, odamlar aralashtirib olib, men shunaqamikanman deb yuboradi, boshqa deb yuboradi. Shunaqa bo'lmasligi uchun bundan ortiq videolar qo'ya olmayman. Qo'yaman hali. No sizni oxirigacha tuzatishga
imkon bermaydi. Lekin oxirgacha tuzatishingiz uchun tuzalishingiz uchun o'sha hayotingizda bo'lib o'tgan voqeani o'chirish taklif qilaman. Bu a moment desensibilization in the process dedi. Yoki psixoterapiya s pomoshchi dvizheniya glaz Amerika psixologlari yaratgan metod hisoblanadi. O'chirib tashlaganingizdan keyin hali ko'raman keyin yaxshi ko'raman keyin yana ko'raman bo'lmaysiz. Siz endi hech ham ko'rmay qo'yasiz bu videoni chunki to'liq tuzalib ketasiz. Keyin ana shunday qilib to'g'ri-yu, o'sha ana shu YouTube'dagi o'sha vahima kasallikka o'sha 10 darsni eshitaman. Keyin o'sha darsni eshitgandan keyin ancha vaqt yaxshi yuraman. Keyin yana o'sha yurakda bir qo'rqish, hayajon xuddi bir hozir yiqilib qoladiganday bo'lib qolaman-da. Ana shu uchun yana qanday naqalar dori ichish mumkinmi yo nima qilish mumkin? Albatta dori bilan ham davolaymiz. Gipnoz bilan davolaymiz, boyagi aytgan metodlarimiz bilan davolaymiz, lekin dorini mamlaqa qilib, mam dori ching devor bo'lmaydi. Hozir uzr, mana Instagramda bitta savol bor ekan, Go'zalina, Zebin sapa, menda ham anchadan beri uydan chiqaman deganda yuragim qattiq urib, nuqul yotgim keladi, kunduzi uxlagim keladi, kechasi faqat o'ylov, yuragim g'ash, doim hech narsa ko'zimga ko'rinmaydi. Quvonchim yo'q deganlar. Sizga ham go'zalingizga hozir javob beramiz. Mana Tohir aka savolini oxirigacha yetkazaylik. Sizga tushuntirdim-a, sizga malakali yordam kerak. Men aytmayman, 10 marta konsultatsiya qilish kerak, seans qilish kerak deb. Sizga hech bo'lmaganda 1-2 marta shu miyangizda mana shu narsalarni o'chirib tashlash kerak. Go'zal, go'zal asalim. Bilasizmi, sizda ham mana shu nerv holati yuragingiz urib ketgan paytda qo'rquv ham kelishi mumkin. Kechasi uxlamaganligingiz uchun kunduzi uxlashni xohlaysiz. Sizga ham hozir bir podarka hammalaringizga bugun yaxshi uxlashlaringizga imkoniyat bor. Bugun men uxlolmasligim mumkin deganlar bormi ichlaringizda? Bugun uxlaysiz inshaalloh. Bormi? Kim gapirmoqchi? Nargiza. Mana mana zaryadim tugab chiqib qoldim. Assalomu alaykum. Zebin sapa, yaxshimisiz? Semisiz? Va alaykum assalom. Manda shunaqa narsa o'tadiki, shu yer qimillayotganga o'xshab xayolimga kechasi shunaqa narsa. Manda ham qo'rquv bor-da yuragimda. Birinchi etajda turaman va mana qib bosib qoladi deb bir narsalar bo'lib xayolim bosaveradi shu narsa. Menga bitta qiz kelgan edi. Katta etaj uylarni oldidan o'tganda uylar bosib qoladi degan fikri bor edi. Mana shu yopishqoq fikrni o'chirib berdi. Ko'chaga chiqib ko'zlari katta qiz, shunaqa chiroyli qiz. Ko'zlarimdan ham katta bo'lib ketdi. Nima bo'ldi desam, yiqilmayapti deydi. U yiqilmagan edi. Bu sani xayoling edi. Xayolingdan qo'rqyapti. Xayolingni o'chirib berdik. Endi yiqilmaydi ham, endi bunaqa xayol kelmaydi ham. Faqat buni gigiyenasi bor, o'shani o'rgatamiz. O'sha qiz boshqa kelmadi. Znachi yaxshi bo'lib ketgan. Nargiza, sizga ham malakali yordamimiz kerak. Instagram juda ham yaxshi narsa ekan. Faqat anaqa yurakchalar kelaverar ekancha yoqimli ekan. Instagramdagilar, rahmat sizlarga. Xo'p, demak, bugungi seansimizni tugatar ekanmiz. Bildikki, shu uyqusizlik bu asosan nevroz va depressiyada va undan boshqa psixiatrik holatlarda, xususan endi hozir otini aytmayman, qo'rqib ketasizlar. Boshqa psixiatrik holatlarda ham ro'y beradi. Eng ko'p ro'y beradigani bu nevroz va depressiya. Ikkalasidan chiqish mumkin. Ikkalasidan ham chiqib ketishi mumkin. Faqat depressiyani shunaqa turlari bor, uzoq davolanish kerak va davolanib yurish kerak. Yengil holatlarda 100% chiqsa bo'ladi. Kim alo dedi? Otingizni ayting, tanishtiring o'zingizni. Alo. Da, eshitaman. Men yana Tohirmanda. Men Tohirmandan gaplashdim. Ana shuni keyin siz boshqa savolga o'na qildingiz. Men shu oxirga shu siz bilan
sizga murojaat qilish uchun qanday bog'lanishim mumkin? Qanday konsultatsiya olishim mumkin? Murojaat qilasiz bizga 90lik 944 46 12 bu administrator nomeri yoki 90lik 805 55 80 83'te 580 deyişim menge kulay. Özümge müracaat klas fakat Telegram'dan telefon götürmeyim. Ben sababı cüde kub müracaatla buladı. Hakkızı hakkızı ben doğru düşünüyorlar. Uşa menem miyem sağlam bu sesler gördüm bir olamaz. Şunun için konsultasyon paydı. Konsultasyon kılama başka paydı. İlacı barıcı telefon götürmesi hareket kılama. Şunun için ben doğru düşünüyorlar. No. Hiç kimde müracaatını yerde kalbizmeyin. Albatta Telegram orkali bu ziyan. Ne makliş gelerliğini çöldürüp aydın. Bana mevcut. Alo. Da işte ben Tohir. Men Samarkand'dan bana şimdi Toshkent'e borçum gerekmiyor. Oşa Telegram orkali maşgulat otası mı? Kanday boladı? Telegram orkali maşgulat kimge otama? Bizde online derslerimiz var. Hazır online derslerimiz reklama geçit yaptı. Instagram'da, YouTube'da, Telegram'da biz uzun sahibimiz var. Psikiyatr.uz degen o şekilde reklama geçit yaptı. Bu 6 yıl, 10 yıllar büyüden çıkmayan agorafobiyalar. Ama o şeyler 7 kilometre aldığımız gibi o şeyler için online kurslar taklif kılarımız. Endi Telegram orqali bo'ldi o'zingni qo'lga ol degan gap gapir bo'lmaydi Tohirjon. Kelasiz. Odamlar Makkaga borar ekan, sizlar ham Makkani qidirib kelasizlar. Makka bu ilm. Yo, tushundim. Misolman men o'zim ham ko'z bo'yicha birinchi guruh nogironimanda, opa. Shuni hisobga olib aytayapman-da. Baribir biz nimadan uyqusizlikni og'ir darajalarda, posttravmatik stress rassoysvada, depressiyalarda ko'rmaganimizcha kvalifitsirovani, ya'ni juda ham malakali yordam berishimiz kerak. Iloji boricha ko'rishga majburmiz. Mayli, rahmat sizga. Xo'p, undan boshqa yo'li bor. Biz mana shunaqa darslar o'tamiz, shu darslardan foydalanib qanaqadir foyda olasiz. Bugun ham o'sha shunaqa sizlarga yordam, ya'ni bugun uyqu podarkasi. Hozir sizlarga xayrlashgan holda bir gipnoz seansini taklif qilaman. Istasangiz ekranda o'chirasiz, istasangiz boshingizni bir suyanib olgan joyga qo'yasiz va albatta yaratganda nuri bilan va albatta Allohni ismi bilan va albatta shifo berguvchi, rizq berguvchi Allohdir. Mana shu tansimizni boshlaymiz. Ko'zingizda kimda ovoz chiqyapti? Hamani o'chiramiz iltimos. Instagramdagilar. Mana eshityapsizlar. Bugun tinchlanish mashqi. Bugün uyku için miyeni tozalaşma aşkı. Kuzizde yumup çukur nefes ol. Bana geplerini içtim. Tinç içtim. Sokin içtim. Rahatlanıp içtim. Kut tuklap koledigan de. Yakşı niyetler kılıp içtim. Hayalim Osmanlılar'a uçup. Hayalim. Eng yaxshi orzularingizni eslab eshiting. Vodiylarni yayib kezganda bir ajib his bor edi menda. Chapar urib gullagan bog'im o'par edim vatan tuprog'i. O'sha joyda keng dengizda. Shamollar, yomg'ir, keng quyosh, keng qushlar. Çüçüler eken. Ana şu turkunlar şov şuklar eken. Kuyoş kızdırar eken. Ama dengiz.
Halova. Sokinli. Va kengligini yo'qotmasa kerak. Siz o'sha dengizga aylaning. Qancha shamollar bo'lsa ham. Qancha yomg'irlar dengiz ustida xuddi toshirib yuboraman degandek urilsa. Siz tinchlaning. Quyoshni iliq nurlar xuddi sizga halovat tinchlik berayotgandek tinch har bitta hujayrangiz uxlayotgandek. Siz esa sokin, bexavotir, mazaxlayotganingiz tasavvur qiling. Uxlang. Zavqlaning, tinchlaning. Va kuchga to'ling. To'liq kuchga to'lganingizda zavqlanib, miyangiz tinchlanib, halovat paydo bo'ldingizda. Menga gapirishingiz mumkin. Ko'zingiz ochib turyapti qani. Mahliyoxon, eshitaman. Assalomu alaykum. Yana nima bo'ldi? Yoqdi opa menga. Lekin uxlab qolganim ana shu miyamda tasavvur qildingiz qildim. Dengiz, charchapman shekilli, dam olishim kerak shekilli. Miyamda aytganingizni qildim, yoqdi menga. Yoqmadi, uxlab qolyapsiz. Menga ham yoqdi. Opa, men az miyam charchagan shekilli. Yo, nima bo'lgan? Emas, hozir uxlayapsiz, hozir bu uyquni gapi. Siz aytgansiz, uyqum kelyapti, uyqum kelyapti degan gapni boshqacha gapiryapsiz. Men dam oldim. Soylarni oldiga borib keldim. Dengiz oldiga. Qayerga bordingiz? Dengizni oldiga bordim. Dengiz bordim, keldi, borish kerak shekilli. Habadani his qildim. Zemin sapa oldiga keling, zemin sapa dengiz. Zo'r ekan sapa. Napshi. Borish kerak ekan katta oldiga. Xo'p. Yozib olinglar. Bu yengil transfer seans, gipnoz seansi juda yengil. Miyangizga faqat tinchlik beradigan darajadagi ta'sirot o'tkazdim. Bu chuqur uyquga ulanishi mumkin. Xo'p, Tohirjon qanday bo'ldi? Yaxshi opa, yaxshi. Ana shunaqa bir ochilib qoldim. Ancha yengil, yaxshi opa. Menga o'zimga bo'lgan nisbatan ishonch oshdi. Nega? Nega ishonch oshirib berdim? Bilmasam qanday o'zimga sen ham qandaydir uning orasida yana ishonch bir boshqacha bo'ldi-da. Go'zal, go'zalina Instagramda. Menga yozib yuboring. Qandaysiz? Qo'rqib ketdimi? Demak, qo'rquv, panika ataka, xavotir nevrozlari, o'lib qolaman, o'lib qolaman degan narsalar, uyqusizlik. Xo'p, vaginizm, laganevroz, bola tarbiyasi, 40dan oshiq kitoblar, xiyonat mavzusi, sevib qolish mavzusi, qanaq qilib turmush quraman mavzusi va shunaqa endi erka bo'lsam kerak, hamma joyga chiqolmaydigan psixolog, psixoterapevtingiz, psixiatr Zeynas Ahmedovaman. Yakunlayamiz. Nima oldinglar mandan? Nahliyaxon, nima oldingiz?
Yo, açmadınız. Açmadınız. Sizden zor mu oldu? Men shunday fikrga keldim. Borishim kerak ekan sizga. Qana chiqarib olsangiz ozgina yordam berdi. Miyadan chiqarsa bo'lar ekan buni qiyinchilikda. Men ko'pchilik yuragini ko'tar. Bir narsa unaqalarga ishonmayman deb yo'q bir. Bizga bir narsalarga olib boramiz dedi. Unaman ularga ishonmayman. Mana shuna suhbat qurishim kerak ekan ozga borib. Bu faqat suhbat emas. Bu suhbat emas, suhbat bo'lyapsizlar. Suhbatni ichida qancha metodlar ishlatilyapti. Programma qo'yayapman, samosekalaringa ishlayapman. Ma'lumot beryapman, ma'lumotlarni eshitib, uyqusizlik bir og'ir dard emas degan fikrga kelyapsizlar. Bu samosekalaringni ko'taryapti. Mana Instagramda mana eshitib turgan go'zalingni ham to'liq tushib chiqib ketishim mumkinligi uchun menga sertichka, sertichka, sertichkalar jo'natyapti, rahmat. Bugunga bo'ldi. Kim kelmoqchi bo'lsa, biz tayyor kutib olishga. Psixoterapiya. Adres Toshkentda endi. 90lik 944 46 12 nomerga yoki Telegramdan SMS yozasiz yoki telefon qilasiz. Bizani chet elda eshitayotgan Amerika, Turkiya, Dubai, ko'pincha bizani eshitishadi. Rossiya, Qirg'iziston, Tojikiston biz sizlarga onlayn darslar taklif qilamiz. Bola tarbiyasi kursi bo'yicha sotsiofobiya, ko'chada uyalishlar, ichxonadagi majlislarda qatnasha olmaslik, sotsiofobiyalar bo'yicha yaqinda Polsha bilan ishladik. Polshaning studentlariga yordam berdik. O'zbeklar bor ekanki, psixoterapevt, psixiatr va psixologi Zema Sahmedova hammalarni yaxshi ko'raman. Allohdan shifo, hayotlaringa mazmun, to'rmuchalaringa sog'lik, farzandlaringni rohat ko'rishni, ibodatlaring dargohida qabul bo'lishini va mana shu sinovlarda yengilgina o'tishlaringni duo qilaman va meni ham kasbkorimga Alloh quvvat bersin de shu 40 ta kitoblar ham uylaringa yetib olsin, sotib olinglar. Ko'rishguncha va bunaqa onlayn prямой efirlarni yana ko'p qilishga harakat qilaman. Rahmat. Rahmat opa. Instagram hammalaringizga yaxshi kuni. Rahmat. Rahmat.